82-27 egalari nomeri 8 dollarga sizlarga 07 84-yil ishlab. Hop, 2008-yil ekan. Gem berar ekanlar, bu degani nomer ham sizlarga qolib ketadi, qalay bo'ladi? 3ta 2 nomerda 222 qilib yuratsizlar. Mikrofon kolonka. 2 yarim deyishyotgandingiz, 90-yil edi bu, adashmasam, chunki birinchi marta kelmadim mashinani oldiga. 2000 ga berib yuboraman deyish. 2000 ya? 2000 ga berib yuboraman deyishdi, mana shu 07 ni. Qilingan polnik tonirovkalarga ruxsati bor, GBO kraska tepilgan, elegant diskeli taqilgan, 2 kg oblisovka original 11 motorlida. Hamma narsa stok sostenida, mana antennalargacha ko'tarib qo'yishgan mashinani. Bunichi 1000 dollar berib deyishyapti. 3000 o'zi qo'limga tegsa bo'ldi deb aytdilar. 3000 dollar foizsiz beraman dedi. Bitta 0307 motor, 5 tali korobka, zadni muslari zo'r, temir metan gaz, shum izolyatsiya. Xullas tayyor holatdagi mashina, mikrofon kolonka, hamma narsasi bor mashinamizdan. Mikrofon P88, kolonka usuli pul subwoofer, mikrofon 908 mejigar pult, archa balonli, sezonli, hammasi bor. Polni navarot tayyor mashinalardan bittasi. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store'ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek do'stlar. Bugun haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Bugungi chislomiz 14-iyul sanasi bilan bu videomiz olinyapti do'stlar. Ko'pchilik talab va istaklariga binoan. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Komal aka bilan Jonistom. Dehqonlardan boshlaymiz. Dehqondan boshlaymizmi? Bugun xudo xolasa o'zi yakshanba Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. 14-iyul sanasida turibmiz. Mana bu yerda shamolli bo'lib turibdi. Ya, zont siz uchun atilab olib chiqib qo'ydik zontni. Ham qo'lga e'tibor bermaysizlar, qo'l o'zini ko'rib turganingizdek, mana quyoshda turib, hamma yog'imiz biratolasi, zagar ozini ham maqsadda. Ha, o'shaning uchun qo'ldik, shunaqa ko'tarib oldik, yengimizni bizga e'tibor bermaysizlar, glavnisi mashinalarga e'tibor berib, o'zingizlarga kerak bo'lgan mashinalarni olib foydalansanglar, biz xursand bo'lamiz. Sizlar uchun xudo xolasa bugun Sergeli mashina bozori Jiguli qatorida zo'r mashinalarni hamda talabga binoan so'ralgan mashinalarni hammasini ko'rsatishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Bundan tashqari o'zimni ham mashinalarimni sizlarga zo'r-zo'rlarini ko'rsatib olib boramiz. Hop, qaysi mashinadan boshlaymiz, Lazizxon? Dehqondan boshlaymiz sizlikdan, men qaysidan? Nima deysiz o'zingiz? Qaysi bir qo'yishdan qolib ketdi? Ha, bilmadim endi. Uchtingizda operator olib qo'ydilar, yotganini qani. Hop. Qaysidan boshlaymiz o'zi aka? Dehqonlardan boshlayveramizmi? Ili meni mashinamdan boshlaymizmi? 04 bo'lgan bitta aka. Qaysi 04? O'rtada turgan. Bu topib olamiz uni. Nimaqa mashinalardan? Sizga o'rtasi o'rib ketamiz, a? Nech pul bu? Arzonchiroq bo'lsa kerak, 84-yil. Nech pul bu? 1000 so'rashotgan ekan, 04 0507 qilingan bu menimcha. Qora rang. Gazi bor ekan, a? Gazi ham bor ekan. Mashina xullas dalabob mashina, dalaga olib chiqtirib, mana shu bosasizlar, dalani qirolichasi bo'lib yuradi. Mana antennasini qarang, antennasini. Prezidentga ahrandadan ham bunaqa bo'lsa kerak. Bu joyini kesib tashlang, bilmasdan gapirib qo'ydim. Dahshat degan bor, mana buni qaranglar. Zo'r mashina xullas 1000 dollardan o'tib berasizmi? Nech pul qilib berasiz? 8900. 900, ne unaqa 100 dollar o'tib turasizda? Dobriroq o'ting, 500 dollar o'tib yuboring. Nech pul? 600mi? 700mi? 800? Ana 800 dollar. General qilsa bo'larmikan? Nima qilsa? General. Genga ruxsati bormi? Genga qilib berasizmi? Gendan keyin afamlaydi faqat. Bo'ldi, ana egalari nomerini olib bersangiz, Laziz boy. Xudo xolasa. Hop, egalarining nomerini olamiz. Egalarining nomeri. Hop, egalarining nomeri 97 782 87 27 mi nomeringiz?
82-27 egalari nomeri 800 dollarga sizlarga 07 84-yil ishlab chiqarilgan qora rang. Har hafta arzonlashib ketamiz. Oxir tekinni ham beraman. Takka beraversa kerak. Ha, takka ham beradiganlar paydo bo'lib qolar. Men boshdan ham ko'ringlar. Salom. Yili necha? 89 puli. Unaqa, u bizdagi bittada osmonga chiqmaydi. 1200 da, deb odam xursand qilib. Motorim 06 ekan. 06 motor, gazi bor. Hop. Nima xususiyati bor mashinangizda yana? Odamlarga yoqadigan. Maytafon. Yo, pasaytiring, kerak. Pasaytiring. Bizga mumkin emas baland ashralishchi. Nimagaki YouTube zapret qilib qo'yadi videoni. Maytafon kolonka, 4 balon. Gaz balon, salonlari yaxshi, yomon emas. Sidenalar. Qancha 1600 dedimmi? 2600 dedi. 1600 ha. Ha, nechta pul beramiz? Yarim yuz dollar olasiz. Ko'rasizmi meni? Hamma dehqonlar deysizlar. Dehqonlar nechta pul o'tishyapti? 100 dollar. Mandagi dobrisi yo'q bozorda. 500-600 dollarlar o'tib ketadigan. Esuna. Ey, sambu beram bor ekan, bo'lmasa. Yana chempion seri. Usilitlar hammami? Karim Minaga egalarining nomerini olib beramiz. Telefon qilasizlar. Nechchi nomeringiz o'ke? 94-lik. 418. 17-67. 17-67 egalarining nomeri aloqaga chiqasizlar. Generalni davrsiz berasizmi? Berarganlar generalni davrsiz. Foydalanib qoladigan joyi foydalanib bemalol naqd tele bo'ladi. Mana bozor annaqasi bo'lib turibdi. Servantga qo'yib qo'ygandi. Ko'rki bo'lib turibdi, lekin hech narsa yo'q. Ha, u juda qimmat u. Endi o'shaning uchun bu nechi pul? Nechi pul bu? 1700. Ana endi arzon chimoshni topib oldik. Lekin arzon deb 1700 nechi pul o'tib berishlariga bog'liz. Yili 89-yil ekan. Motor 011 ekan, temir gazi bor ekan. Nechi pul o'tib berasiz, oke? 1.5 qilib beramiz. Ana yana aytganimda 300 dollar o'tdilar, oke, gap yo'q. 1700 dedingizmi, 1800 dedingizmi? 1700. 1700 dedilar, 200 dollar o'tib berdilar. Ha, mashinaning nima xususiyatlari bor? Mashinamizda o'tadigan xususiyati bor bada. Ha, xarajati yo'q, korobka zadniy emas. Yaxshi. Motorlari ham hammasi joyida. Motor moy yemaydi. Yo'q. Hadovoyla? Hadovoy o'rta holatda, lekin qishki davr bitta qidib qolish kerak. Ha, telefon nomerlar 97-412-4141 ekan. Egalarining nomeri. Mashina nomerlar bo'yicha OKga aloqa qilsangiz, u chirillab ketdi. Dayan chiqib ketadimi? Generalni davrsiz. Yo'q, generalni yo'q. Afarmi ko'radi. Bizda sizlarga iloji boricha mana 1000 dollarlik mashina ko'rishga harakat qilamiz-ku, no, lekin o'xshamayapti, ko'ryapsizlar, dehqonlarning o'zi ham so'ragan, boya qilib qo'ydi. Ha, qo'yib beringlar deshmadi, kelamiz. Dollar nechi pul? Narxini arzonroq aytsangiz qo'yib yuboramiz. 2300 dollar. Nechinchi yil? 88. 2300 dollar. Bilmadim endi. Xo'p. 011 motor. 2300 dedimmi? 2300 qimmati. Arzon qilib berar balki. Nech pul qilib berasiz, doda? 2000 qilib berar ekanlar. Yozib bor ekan. 011 motorda. Ha, telefon nomerlarini olsangiz. Telefon nomerini aytib qo'ying, tog'a. 93-lik 166 166 51 51 71 71 raqamiga do'st aloqa chiqasizlar. 2000 deyapti, balki ustiga tepasiga naqd pul bilan kelib savdo qilsa, balki yana bir sotib berar. Telefonlashib kelaverasiz. Yili nechi edi buni? 93-04. Nima motorda bu? 03 motorda. Hop, gaz yo'q, benzinda. Nechi pul do'st? 2.5 do'mmiz. 2.5 do'tdilar, 04 so'ragan odamlar uchun. 2200 yana berib yuborar ekanlar. Bagaji bor ekan mashinamizni, balonlar srednyi holatda. Buni yili nechidan boshlab injektor bo'lib ketgan? Bilami, 2005 dan boshlab injektor bo'lishni boshlagan. 07, 06, 04, 05lar shunaqa. 2005-yildan. Mana saloni 05, oka 07 qilgan ekanlar. Bo'ling. Hop, hozir 5 minutda. Hop. Xullas, tayyor mashina, nima motor, korobka zadniy bo'lsa qanaqa, aka? Yaxshi, hadovoylar. Nech pul qilib berasiz? 2200. 2000 ga ham bermaysiz. Endi astoydil olaman degan odam bo'lsa, berasizmi? Keraversin-a.
Okeani nomerlari 93-539 59 59 egalarining nomeri. Generalni davringiz berasizmi? Yo'q, o'tkazib oladi. Nomiga o'tkazib oladigan bo'lsa, og'irlik qiladi-da, aka, og'irlik qilib qolmasin odamlarga, sharoit qilib bering. Gaplashamiz. Ha, aloqa hech qasi. Dokument 5 milliondan oshib ketadi, 5 million 400 mingga boradi. Shuning uchun generalni davringiz sizlar uchun harakat qilib, pastdi suvdani pishirib qo'yamiz. Sizlar kelib, faqat egasiga pulni berib, olib ketish vazifangiz bo'ldi. Ularingiz kelib, ko'rib tekshirsa bo'ldi. Mana bu yerda kelsa yana bir 100-200 tushiribsiz-ku. Ha, qo'ldan kelishsa, agar astoydil pul bilan kelsanglar, hamma tushirib beradi narxdan. Mana shu moshinani ham hozir narxini yaxshi yetishtirdik, shuning uchun endi kiyamiz. Yili 85 edi. 06 motor. Turmuz Lacetti. Gazi bor 02. Furgon endi ko'pchilik so'raydi, dehqonchibob. Shuning uchun iloji boricha dehqonchibob mashina sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. 02 04 lardan orada ko'rsatib ketmasak uyat bo'ladi. Nech pulni otdingiz? 2000 so'rayaptilar o'sha. Ana sizlarga yana arzonroq furgon. 2000 so'rayaptilar gazi bilan. 04 hozir gazi yo'q edi. Lak kraskalar, gazi bor, tormozli sistema Lacetti. Xullas hamma zo'r narsalar iloji boricha obunachilarga nech pul qilib beraman dedingiz? 18 ga beradilar, generalni davernis ham beraman dedilar. Telefon nomerini olib qo'yaman. Telefon nomer nechida? Hozir nomerni olinglar. Sizlar shu nomerga faqat telefon qilib foydalanib, fursatdan foydalansanglar bo'ldi, biz xursand bo'lamiz sizlar uchun. 34 44. Hali o'zimni mashinalarimni ko'rsatmadimmi? Hali o'zimni mashinalarim ham bor orada. Oxirgacha ko'rib tursanglar videoni, mashinalarimni hammasini sizlarga chiroyli obzor qilib qilib berishar. Hop. Endi har doim ketdi mayli. Operatorlik zonta ham olmadingizmi? Ha, mana nech pul ekan bu 06 emas. Yili nechi edi buni? 99. Hoppa, puli? 18. Berishamiz. Gazi bilan. Hammasi bor. Nechi pul qilib berasizlar? Bo'ladigandan keyin 1.5. 1.5 men ekan, 79-yil 06 ga kolonkalar bor ekan. Magnitofonlar bor ekan. Sigaretlar bor ekan. 18 pluslar bor ekan, ne deydi? Perekurka ham bor ekan, xullas suv ham bor ekan bir dunyo. Kimgadir to'g'ri kelsa, 1.5 mingga 79-yil. Kimni nomida bu? Yem berasizlarmi? Gen berishar ekan, egasining nomida ekan. Endi u yog'ini bolalar bilan gaplashib olasizlar. 07 oynali qo'yishgan ekan. Telefon nomer 93 583 64 60. Sekinroq. 583 64 60. Ha, ana. Endi mana to'liq eshitishligi mumkin. Bemalol aloqa chiqa. Yo, u endi videoda ko'rayotgan tez o'tib ketib qolsa esdan chiqib qoladi-da. Rahmat kattakon. Hop. Hop, keyin 3-2mi? Hop, 2008-yil ekan. Ashli etmasa ham mayli lekin, ashli etmasa ham mayli. Ha, ashli etmasa ham mayli. Yili 2008, nech pul bor? 3.5 kelishar ekanlar, lupalar qo'yilgan ekan, 800 kela taqilgan. Pulni yaxshi ish qiling, yana. Radnoymi? Ha, qatladagur pitnosi bor, 17 diskela taqilgan, mejigar putlari bor. Hop, magnitofon kolonka pasaytirib turamiz. Hop, magnitofon kolonkalari bor, temir gazi bor, a? Gazlari bor mashina. Gen berasizmi? Gen berar ekanlar, bu degani nomer ham sizlarga qolib ketadi, qalay bo'ladi? 3-2 nomerda 222 qilib yurasizlar. Hop. Ana qala, video registratorlar bor ekan. Mashina 3.5 ming dedingizmi? 3.5 ming nech pul qilib berasiz? Gaplashamiz. Nech pul o'shani aytsangiz, misol obunachilar o'shanga qarab ish qilishadi-yu. 108. Mandaki 500 o'tib beradigan odam bor. Yo'q, shekilli. Chiqib qolar ana. Hop, aka, nomerlar 99-lik 516 65 45. O'zingizni nomingizda mashina? Yo'q, akam. Lekin sizning nomeringiz. Sizga aloqaga chiqishadi unda, xudo xolasa. Mashina yoqsa bemalol ko'rib, qarab, misol olib berayotgan mashinalarimiz yoqsa, like bosib qo'yasizlar. Hop, endi
qaysi maoshda o'tamiz yana? Arzonchiroq maoshda ko'rsatamiz. Arzonchiroq. Barsizlik qimmatki sizga boramiz. Voy, men zato nech pul o'tmayman, 100 dollar o'tmayman-ku. Men 500 dollar, 300 dollar, 200 dollar bu haqiqat. Ikkita navoratdan ko'rsatib yuboramizmi? Ha, mana buni ham akvaprintlari bor ekan. Akvaprint 15 diski, lakli karaskalar, magnetofon kolonka. 2.5 deyishyotdingiz, 90-chi yil edi bu adashmasam, chunki birinchi marta kelmadim mashinani oldiga. 2000 ga berib yuboraman deydi. 2000 ga berib yuboraman deydi mashina 07 ni. Ko'rib qara, faqat benzinli mashinaligi 3 motor edi. Endi undan ham zo'r bitta taklif bilan mana mening mashinani 90-chi yil 06 ligi bu egasi bittada qilingan polnik tonirovkaligi ruxsati bor, GBO kraska sepilgan, elegan diskalar taqilgan, nikkel ablisovka original 11 motorlidi. Hamma narsa stok sostenida, mana antennalargacha ko'tarib qo'yishgan mashinani. Bunichi 1000 dollar berib deyshyapti. 3000 o'zi qo'limga tegsa bo'ldi deyotdilar. 3000 dollar foizsiz beraman dedilar. Bo'lib berish. Bo'lib berish Toshkent va Toshkent viloyatiga dedilar. Boshiga 1000. 1000 berishsin dedilar. 2000 ini yo'ni kelishib olamiz deyshdi. 5% men 1 ting plus yo'q qo'ymayman deyshdi. Shunda telefon qilib kelib, mashinani ko'rib qarab olishadi. Egalari nomerini mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana shu ikkita mashinaning egasi bitta mana. 94li 003-43, 98li 308 56 56 nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Mana shu 07 ham suvda qilasizlar, buni ham suvda qovurasizlar. Balki endi, lekin menimcha zo'r narx. Endi mana o'zim qayerda endi sizniki? Yuring, men mashinalarimga o'tamiz. Men joyimni o'zgartirdim. Daryoda konsert qo'yarishdi. Endi shuncha sal hamma ham bor xolasda arzonchi 1000 dollar so'ralishi yana o'tib beriladi. Voy, qochmasa hozir Naryodi ashli bizani yengib qo'yadi. Shunaqa. Juda baland ashlilar va meni o'zimni mana mashinalarim bir qator 3ta chiroyli 07 hamda 06 arzonchi. Xo'p. 87 yil 06. Optimga sotib olasizmi? Hammasi nima? Yevorramiz o'ptimmi, dona baymi, farqi yo'q. 87 yil ishlab chiqarilgan 06, cho'qo rangda. Mashinamiz 06 motor, apketkadan chiqqan, benzinligi mashinam. 2000 so'rayman mana. Tayyor mashinaga. Radnoy ustidan sepilgan. Dehqonchilar bilan endi solishtiringlar mana narxlarimni-da. Qancha 200 o'tib berasizmi? 200 o'tib beraman, 1800 ga berib yuboraman. Oladigan bo'lsa. Kelishsin, olishsin, motorlari qilingan, apketkadan chiqqan tayyor mashina. Xo'p. Buni men arzon chiqib bera olaman. Men keyingi mashina meni 3300 dollar so'rayapman. 88-yil qora GBO Gentra kraska sepilgan, tayyor 07 gazlari bilan 03 motorlarda 8 diskalar taqilgan. Hamma narsasi qilingan, tayyor mashinamiz. Lishni xarajat yo'q, maza qilib minadi. Xudo xolasa olgan odam motori apketkadan, motor qilingan, tayyor holatda turibdi. 1-2 yil xudo xolasa ketdi. Endi haydashga bog'liq, moylariga, hamma narsasiga vaqtida qarasa bemalol haydashadi. Qarab haydashga bog'liq. Salonlar ham juda ham akkuratli. Salonga xarajat qilishmaydi, motorga xarajat qilishmaydi, bexarajat, tayyor, idealni mashina. Xo'p, keyingi necha pulga beraman dedingiz? 3000 qilib beraman. Kelishdan 3000 ga berib yuboraman. Qarab o'tirmayman. 3000 ga shunday berib yuboraman kelishsa. Keyingisi GK2 mokra asfalt, rang 96-yil ishlab chiqarilgan, 07 yana bitta. 0307 motor, 5 tali korobka, zadniy muslari zo'r, temir metan gaz, shumizolyatsiya. Xullas tayyor holatdagi mashina, magnetofon kolonka, hamma narsasi bor mashinamizani. Bexarajat, xudo xolasa men uchun juda ham zo'r mashinalardan bittasi. Kelishsa, ko'rishsa bo'ladi. 3000 charim deyman. Bunimdan ham 300 o'tib beraman, 3200 ga berib yuboraman. Agar astoydil kelib, "Oke, qilib bering, chiroyli yo" desa, lekin bozordagi dehqonlarning mashinasini oldi, mening mashinalarim misol uchun maqtash emas, ancha yaxshi bo'lsa kerak, o'zingizni fikringizni qoldiring. Motoram 0307 ekan. 0307 motoram. Agar mashinamiz solishtirsangiz bo'ladi. Ko'chadagilardan qanaqa farqi bor? Hamda narx taraflama ham kim ko'proq o'tib beradi? Ko'pchilik saniki qimmat derdi, endi bozor ham narxini ko'rishyapti. Men kelishtirib qilib beraman. Zato tayyor, kapitalni remontdan chiqqan mashina. 2 bunaqa mashina juda ham kam, Lazizboy. Juda ham kam.
bunaqa saqlangan 07 larni juda ham qiyin topish. Bittasini men olib chiqib qo'ydik. 57000 yurgan. 57000? 2007 yil chiqqan, 57000 yurgan. Shuncha qaytarmaganmi? Yo'q, yo'q, halol. Tekshirib olishadi, любой ustiga borib, qarab, ko'rib tekshirib olishadi. Motor injektor, ustidan gaz bilan. Gazi yo'q, gazi bor. Gazda yurmaydi mashina, просто dokument uchun qo'yib qo'yilgan. Ichida ustida gaz bor. Ha, ulanmagan. Ulab qo'yilmagan, просто dokument uchun gaz qo'yib qo'yilgan. Gazlar, gaz balonlar bor. Ulasa bo'ldi. Bu mashina benzinli yuradi. Polni shum izolyatsiya qilingan, 10 oy razrishenasi bor tonirovkani hali. Polni shumki, salondan hali hidi ketmagan mashinani. Magnetofon P88, kolonka, usilitель, subwoofer, magnetofon 908 mejigar pult, archa balonli, все сезонный, hammasi bor. Polni navorot tayyor mashinalardan bittasi. Buni qanchaga berib yuborasiz aka? 6000 dollarmi? O'tib beraman azgincha. Endi mashina rodnoyday saqlangan. Siz 100-200 o'tasizmi? Yo'q, men ko'proq otib beraman. Siylab beraman. U men unaqa 100 dollar etilgan narx, unaqa narsa yo'q menda. Men iloji boricha oluvchi odam bo'lsa, men klientga qarab yuraman, faqat klient men tarafga qarab yursa bo'ldi narxda savdolashayotganda. Men o'sha narsani yaxshi ko'raman. Mana silib olib mashinani olib chiqib qo'ydik, tayyor, faqat shu tanlab, haydash, dehqonlardan haydash o'zingizga qoldi. Telefon nomerini aytib qo'ying o'zingizga. 90li 134 82 82 nomerlarga aloqa chiqishadi. Ili Jiguli olam YouTube, Instagram, Telegram kanallarimiz bor. Bemalol o'tib ko'rib, qarab tanlab olishsa bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa bitta like bilan silab qo'yishadi. Sizga ham kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Главныйсы лайк басып қойыңыз, шунча қояшта сілер үшін шунча меғнат қоямыз. Каналға абона болып қойыңыз, чүнки сілер үшін азмынча меғнат болмапты. Битта сөрейдіген нәрсеңіз, битта лайк. Басқа нәрсе сөрамаймыз сілерден. Видео яққан болса болды, главныйсы. Аямастан лайк басып қоясыздар. Кейінгі обзорлардан шұнақта қызғарлы болсын дегенде комментарийге жазып кетіп отырасыздар. Кейінгі обзорларда көрісінше деп қаламыз, достар.